Yangi telefon olsam? iPhone Pro Max. Hozir bunaqasida katta bola tutyapti dada. 20 million turadi. Ha, buyursin. Rahmat dada. Chiqaman. Ana o'g'lingiz kelyapti. Siz bir minut ko'rmasa turolmaydi. Kelaveradi. Assalomu alaykum ada. Va alaykum assalom o'g'lim. Yaxshimisizlar? Salom alaykum aka. Kev. Assalomu alaykum. Dada yaxshimisiz? Yaxshi keldingmi o'g'lim? Ha, yaxshi rahmat. Uka, yaxshimisan? Ko'rganingizdayman aka. Nima qildingiz? Ijaraga uy topdingizmi? Narxi qimmatli qilyapti. Biroz shuyda turib turay. Senga malol kelmayaptimi? Bo'ydoli paytimda maza qilib yashadingiz. Bu uy meniki bo'lsa, tezroq chiqib ketmaysizmi? Haddingdan oshma Abdulla. Ada, nima men gapirsam doim og'zimga uraverasizlar. Bu uy eng kichkina farzandga qolishini yosh bola ham biladi-yu. O'chir ovozingni. Bu nima deganing? O'rgildim senda qaqillikda. Uy kichkina o'g'ilga qolishini yosh bola ham bilsa, sen hali ham yosh bola ekansan. Endi kattalar biladiganni eshit. Bu uyda akangni ham, ikkita uzatib ketgan opangni ham teng haqqi bor. Akangga uy topdingizmi deguncha, yonida dalda bo'lib, borib uchastkasini ko'tar. Sen jim tur. Bu kechagina tuxumdan chiqib aqlli bo'lib qopti. Hayhotday uchaskada men qolyapman. Akam 4 ta bolasi bilan qiynalib qopti deb o'ylamayapti. Undan ko'ra ishlagan pulingni akangga qarash. 20 millionlik telefon tutasan, karrillaysan. O'rgildim sendaqa katta bolada. Bildingmi? Ada, men Nima ada? Eshitmay bunaqa gaplaringni. Meni tirikligimda shunaqa deb turgan bo'lsa. O'lganimdan keyin akangni haydab chiqarib, butun mahallaga sharmanda qilar ekansan-da. Bilib qo'y. Ikkisi bir bo'lmaganda. Biri hech qachon ikki bo'lmaydi. Ahmoq.